Братва, bugun обзор imizda навороченный Spark. Yili muhim emas, состояние muhim deydigan akaxonlarimiz uchun mana salon состояние. Malibu barlar, mes rullar, CC3 monitor, потолок larigacha. Tonirovka разрешения lari bor ekan. 10 oy bor ekan hali. Mana orqalari. Приятный salon. Aka, nechi pulga olibsiz buni? 80 deyapman. 80 deyapman, kelishib beraman. 80 million, kelishadigan joyi bor. Telefon raqami aytavering, aka. 97 97 lik 100 100 22 66. 22 66. Akajon, aloqaga chiqsin.